Aka, muborak bo'lsinmi? Assalomu alaykum. Nech pul bo'ldi, tog'a? 5000. Yili nechchi? 15. Yaxshi kunlarda to'ylarda xizmat qilsin. 2015 yil ishlab chiqarilgan Spark avtomashina 5.5 ming dollarga baraka bo'lib ketgan. Tog'a, sotildimi? Qancha bo'ldi? Assalomu alaykum. Qancha? 4000. Yili nechchi buni? Bo'ldi aka, yaxshi kunlarda to'ylarda xizmat qilsin, salomat bo'ling. 2011 yil ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinamiz 4000 dollarga sotilib ketgan. Vodiy savdosi kanali taqdim etadi. Yana bitta Nexia bir avtomashinamiz 2005 yil ishlab chiqarilgan oq svetda. Tog'a, kraska qanaqa bo'lgan bunda? 2 daqiqa vaqtingizni olamiz endi, keling. Bu dumalar boshqa bo'lib ketmagan ish qilib, bemalol a. Ishonaveradi. Shedada petro. E? Tomdan pastda deyapti-ku. Ha, shu atshura to'la mashina meniki. Tushunarli. Sostravlyor, Atlanta akkumulyatori, gidravlikasi, reduktori, motor rasxodlari? Yo'q rasxod. Rasxod yo'q. Qanday motor bo'lgan? Aha, motor bo'lgan. Qachon bo'ldi endi bu? 2 yil bo'ldi. Tushunarli. Endi oladi-yu, minadi. Haligi rasxod qilmaydi. Rasxod qilmaydi. Tushunarli. Endi baribir rasxod bo'ladi, chiqadi. Yopiq tomonlar rasxod yo'q hozir. Hadoy qanaqa? 14 balonlari, balonlar holati yaxshi. Hadoy. Hadoy. Tushunarli. Ablichatganmikan demoqchi bo'lib turdim endi. Do'stlar, mana prosto gidravlika. Skors, magnitofon, pult bor ekan prosto. Chihol bor, alyuminiy yo'q, polik tashlangan. Orqalarini ko'rsatamiz. Tog'a, qaytdi mashinasi bu. Qaytdi mashinasi bu. Men to'g'risi tushunmay qoldim. Ularniki deb qo'ying. Bo'ldi, gap yo'q. Gazi bor, 100 talik temir metal ko'rsatib o'tdim. 85 talik. E? 100 talik emasmi? Yo'q, bu 100 talik og'ir bo'ladi, 85 talik qo'yganmanda. Ha. Tushunarli. Dokumenti o'z nomingizda? Yoki o'tkiz berilur? Bo'lganda o'lganimga. Ha. General. O'tkiz berishda ham beraveramiz generalligi ham. Muammolarsiz, hech qanday. Muammosiz. Endi tog'a qarang. Mashinani ko'rsatib o'tdik. Endi pulini yaxshiroq aytsangiz, tezroq sotamiz. Sotilishi o'ziga bog'liq. Bozorga chiqishdan. Ko'ringchi, o'tib beramiz. Yo'lda qilib aytaylik yana. 38 yozib. 3.5 yozib qo'ykanmi bor deydi. 3.5 yozib sotarga bermayapman bu. Tushunarli gap yo'q. 4000 kami, 3800 kami bor, ozmoz. Variant beramizmi yo'qmi? Yo'q, variantga. Barter. Barter. Damas. Bo'l, Damas. Yangisidan xudo xolisa. Tog'a, raqamingizni aytib bering. 91lik. 661. 7220. Telegramingiz bormi? Telegram mana. Mana shu nomerda. Bo'ldi, xo'p. Aka, ukalar, sariq mashinalardan ham chiqaringlar deganlar bor edi. 97 yil ishlab chiqilgan Nexia bir avtomashinamiz, birgalikda tanishib chiqamiz. Buni tagi oq bo'lgan ekan. Aka, urilgan boshqa bo'lgan joylari yo'qmi? Aha, bir yilgacha urilgan joyi yo'q. Siz olganingizdan yo'q, urganingiz yo'q. Undan avvalgisini bilmaysiz. Tushunarli. Rasxodlar qanaqa aka bunda? Rasxod yo'q. Motor rasxodi yo'q. Son suram bilyor, akkumulyator yangi. Prosto gidravlikami bu? Mana, reduktor emas. Motor rasxodi qanaqa endi? Moy poy tomonlama. Yo'q. Rasxod yo'q. Motor qilingan bo'lsa kerak aka. Yo'q. Tushunarli. Ali qiq deb o'tamaydimi bu? Yo'q. Bittada o'taydi. Hadoylarimiz shu? Yo'q, balonlar. Balonlar mana ko'rib turganingizdek, hadoylar yaxshi dedik. Navbat salonga. Mana chixullarda gazoy bo'linglar. Malibu jetirilgan, AMG tablo, AMG richak, deflektor отражательный yonadi ichidan. Yonadi bu. Yonadi. Tushunarli. Video registratorigacha ochib. Video registrator. Bo'ldi, hozir uni ham ko'rsatib qo'yamiz. Mana o'rtoqlar. Qisqasi, idealni holatda hech qanday rasxod qilmaydi. Taylari bilan pomu shunga qilingan. Tagi chirib ketmaganmi aka? Yo'q aka. Tanirovka? Olaverasiz. O'ynami bu? Yo'q. Xo'p, 100 talik gaz bilan. Dokumentlar qanaqa bo'ladi? Dokumentdagi o'zingiz nomingiz.
Tagi yaxshi, ko'rilaveradi. Zapaskasi yo'qmi? Yo'q. Bosh omon bo'lsa topiladi degan deb olar ekan. Yo'q, omon. Zapaskani qilib beraman. Balon ključi, tankrati bor. Tushunarli. Xo'p, nechta so'rayapsiz aka bunga? Yo'lda qilib aytaylik, tezroq sotaylik. 3-2 deyapsiz aka. 3-2. 3 tupasi bitaveradi. Na, realni oladigan xaridor bo'lsa. 3 tupasi. Qanaqa bo'ladigan bo'lsa, 3 tupasi bitaveradi. 3 ta. Kamaytirib berasiz, hozmi so'rim? Tushunarli. Mana sizlarga 97-yil ishlab chiqarilgan sariq mashina so'raganlar uchun. Barter yoki variant bo'ladimi aka? Variant nima? Gaplashamiz bo'ldi. Telefon qilaversin, gaplashaverasizlar. Telefon raqamlar 99 537 67 66 70. Sizlar Spark so'raganlarga Spark qatoridan birinchisini boshladik. 2014-chimi? 2014. Kraskasi qanaqa bo'lgan? Eshigi bilan eshigi deyarmidi. O'ng tarafdagi. Ikkisida eshigida. Nima bu? Surashganmisizlar, yelkalashganmi bular? Ha, siz ham aniqini bilmaysiz. Gap yo'q. Birinchi paysa mexanik yevro dedik-ku buni. Yo, prostoymi? Xo'p, katta motordan motor rasxoti yo'q dedik. Akkumulyator holatda yangi, gazimiz bor. Prostoylarga bor, konditsionerlar yo'q, abiz yo'q. Aka, motor rasxotlari bormi yo'qmi? Motor qilish kerak emasmi? Gap yo'q. Balonlarimiz holatda. Hadoylarimiz yaxshi dedik. Yurgan noz, imkoni bo'lsa o'zimiz ko'rsatamiz. Birinchi paysi 181 000 yurgan ekan, qo'shiqlar ham bor ekan mana. U вообще молодец bu yoqlari. Skors mana gazda, benzinda orqalarini ko'rsatamiz. Mashina qattiki aka bu. Mashina qattiki? Marg'ilon. Marg'ilon. Egalaridan yoki tirishlikmi? Xo'p, zapaskasi yo'q. Bo'ldi, o'tib berilaveradi unga ham, ha? Xo'p. Har qanday dokumentga bo'laveradi. Nechta so'rayapsiz buni? 2900. Kami bor. Variant qilib beramizmi? Naqdki? Tushunarli. Bankda olib bersa bo'laveradi endi. Oldinda bir 2.5 3000 bersa, qolgan bankda olib beraveramiz. 4900 dan kamini qilib berar ekanlar, variant yo'q. Endi kelishib qolishlari ham mumkin ekan. Aka, raqamingizni aytib bering. 95319. Bitta savol. 90519 530. Ha, 530 1919. 1919. Bitta savol. Savdo bo'lmadimi bo'lmadi? Yo'q, bo'lgan. Savdo bo'lgan yo'q. Gap yo'q, xabar. Spark so'raganlarga 2011-yil ishlab chiqarilgan, kraskasi bitta tomonda bor, chap tomondagi orqa eshigida dedikmi? Eshigida. Xo'p bo'ladi. Birinchi paysi oldin ochib yuboring aka shuni. Ey yashang. Xo'p. Kichkina motordan, motor rasxotlari? Motor rasxot? Yo'q. Motor qilingan ham qilmagan. Qancha yurgan dedik? 100 ming. 100 ming. Redni kutaramiz mana. Gazimiz bor, 65 talik, temir metalim. 75 ta. 75 ta. Zo'r. Holatni ko'rsatib o'tdik. Hadoylari zo'r dedik. Navbat salonga. Mana bu yerlarni ko'ramiz. Birinchi paysi mexanik, orqasini ochib oldik. Chexol, Lenyonim. Bor poli gazovoylari. Bar Lasetti. Krediti bor ekan, o'rtib olib bu avtomashinani kreditdan tashqari qo'liga. Hozir aytamiz, so'raymiz. 3800 dedim ekan, shunaqa. 3300 deshti. To'g'ri. 3300 berilsa, 1 yil krediti bor ekan, hozir u haqida ham ma'lumotni aytib o'tamiz. Zapaskasi bor. Aka, u qanchadan boshlanadi to'lovi? 1600 dan tushib boradi. 1600 dan tushib boradi. Oxiri 800 da qanchaga to'xlaydi? 1 million 4 mingga oxiri. Oxiri? Ha, 1 million. Bank. Agar to'laydigan bo'lsangiz, sizga 15 million o'tadi. Hozir. Ha, naqd. Sizga 3300 berish kerak. Naqd, polisga tegadigan. Bank o'z to'lab oladigan bo'lsa, mabodo bankda o'z to'laydigan bo'lsangiz, 4000 qancha dedingiz? 4800 dan kamaytirib beriladi. Mana do'stlar, xohlang uni, xohlang bunisini qiling. U o'zingizni xohish istagingizga bog'liq. Biz yetkaza olmagan ma'lumotlarni akamiz qo'ng'iroq, akamizga bog'lanib, ijtimoiy tarmoqlar yoki telefon orqali bog'lanib, o'zingizni qiziqtirgan savollarga javob topishingiz mumkin bo'ladi. Aka, raqamingizni aytib o'ring. 90 90 lik 780 83 91. Telegram bormi? Xo'p.
Spark avtomashinamiz 2011. Aha. Yurgani qancha buni aka? Yurgani qancha? 259. Xo'p. Ikkinchi paysanmi bu, uchmi? Ikkinchi paysan, bu yoqlarini chiroyli qilib qo'yibdi mana. Kichkina motordan rasoy motor. Rasxod qanaqa aka bunda? Keling, 2 daqiqaga vaqtingizni olamiz endi. Motor rasxodlari qanaqa aka? Motor rasxod yo'q. Motor ochilganmi, ochilmagan? Motor ochilmagan. 259 ming yurganda ham ochilmagan. Yo'q, mendan oldin ochilgan bo'lsa ham, menda ochilmagan. Ha, sizda ochilgan yo'q. Yo'q. Xo'p bo'ladi. Konditsioner bormi aka? Konditsioner bor, hamma yo'q bor. Tushunarli. Ishlaydi? Hamma yo'q ishlaydi. Gap yo'q. Hozir o'tashni, o't olishini ko'rdik. Unaqa qilib o'tamayapti. Balonlari yangi, hadoylari? Hadoy yangi. Tushunarli. Mana. Salon o'ziniki, polik tashlangan. Salon o'ziniki. Yog'larini ko'rsatib o'tamiz. Mashina qattiki aka? O'ltariqdiki. O'tkiz berish qanaqa bo'ladi? O'tkiz berish xohlaganingizdek. O'z nomingizdami? Xohlaganingiz o'tkizlardi. Bu 65 talik temir metani. Zapaskasi yo'q ekan. Zapaskasi bizda. Qilib beriladi. Qilib beriladi. Zapaska bor. Xo'p. Nechta pul so'rayapsiz? 5000. Haqiqatan petrosini bir ko'rsatinglar aka, qattaligini. Petro mashinada bor. Ash qo'l bilan ko'rsatilgan, eshikning tagida. Xo'p. Nech pul edik aka buni? 5000. Kami bor. Variant beraveramiz. Variantni ko'ramiz. Kelishib qolsa, xudo xolasa. Bankda berishimiz aniq lekin. Xo'p, barterga-chi? Yo'q, barter yo'q. Barter yo'q. Naqiga sotadigan bo'lsak, 4.5 pastda bitaveradi. 4.5 pastda. Yo'q, sharoitini bermadingiz. Bermagan pulingizga dehqonga beraveramiz. Beramiz, kelaveramiz. Gap yo'q, xo'p bo'ladi. Kelishilgan holatda. Raqamingizni aytib bering aka. 99. 99lik. 820. 820. 41 10. Telegram ijtimoiy tarmoqlarida borsiz. Xo'p bo'ladi. Ular yana bitta Spark, Spark so'raganlarga bugun gummullatib ko'paytirib tashladik. 2012-yil ishlab chiqarilgan oq sveti kraskasi. Eshigida bor. Qaysi shofer eshigida? Almashmaganmi? Xo'p, 200 qancha yurgan dedik? 250 ming. 250 ming yurgani. Qancha? Kichkina motordan, motor rasxodlari qanaqa endi buni aka? Rasxodi yo'q, rasxodi yo'q. Akkumulyator yangi. Konditsioner ishladim. Gazimiz yo'q ekanda, bor ekan mana. 75 tali. Temir metal. Zo'r 75 tali. Motor ochilganmi, ochilmaganmi aka? Hadoyimiz qanaqa? Hadoylar zo'r. Hadoylar zo'r. Balonlar holati ham zo'r holatda. Navbat salonga. Qatta mashinasiz dedingiz? Rishton. Chexol bor, polik. Yo'q, Leninin bo'lgan. 12. Davirnitsga beraveramiz aka. Dokumentda muammolar bo'lmaydi. 75 talik temir metani, mana zapaskasi bormi? Tushmagan ekan hali. Zo'r. Yopildimi? Xo'p, nech pul deyapsiz buni? 5000 so'raymiz. Kamini qilib beramiz. Variant qilib beramizmi? Variant ham kelisaramiz. U ana oldinga 2.5 ming bersak, qolganini 1 oy, 1 yil, 6 oy kelishaveradi. Narx tog' bo'lib ketmaydi bunda? Bo'l gap yo'q. Xudo xolasa Farg'ona viloyatidan bo'lsa, yo'lda qilib beramiz. Gap yo'q. Mabodo naqiga sotadigan bo'lsak, 4.5 atroflarida tasdiq qilib beraveramiz. 4.5 teparog'ida. Bo'ldi gap yo'q. Variantiga ham, naqiga ham, barterga ham gap tushaveramiz. Xo'p bo'ladi. Raqamingizni aytib berasiz. 90. 90lik. 672. 0001. 2 ta 01. Telegram, WhatsApp, Imo bor. Bu so'raganlarga 2013-yil ishlab chiqarilgan 3 pozitsiya kraskasi toza. Motor rasxodlari yo'q. Aka, oldini ochib yuboring. Hozir sekin ma'lumotlarni yetkazib boramiz. Hadoylar yaxshimi? Balonlar holati. 233 ming yurgan dedikmi? 233 ming yurgan mana bu yoqlari. Bakoy to'g'rilash regrovkasi, chexol poliklari bor. Yoqlarini ko'ramiz. 233 ming yurgani, audio sistema, skors, benzin, pulti prosoy aka. Mashina qattiki? Orqasi ham yo'q, ko'tarib yuboraylik aka. Zadni kameralar bor. 90 talik ana bo'lmasa, 90 talik temir metal bor. Zapaska baloni qatta bu. Rixtovkasi bor ekan mana.
Xo'p, dokumentlarni o'z nomingizda tatasizmi? 35 berishdan ammo yo'q. 1.5 ampyor motor, akkumulyator holati yangi, ABS sistema tormozi, xo'p. Reduktorimiz, konditsionerimiz. Xo'p, motor rasxodi yo'q. Motor qilinganmi, qilinmaganmi aka? Qop turib motor qilish kerak emasmi? Oladi minadi. Gap yo'q. Nech pul so'rayapsiz? Keling, yaqinroq kelavering. Nech pul so'rayapsiz? 7.5. Kami bor. 7.5 mingni kami beramiz. Varianti bormi yo'qmi? Banki bor. Bankdan bersa bo'laveradi. Oldindan bir 3.5 ming bersak, qolganini bankdan beraveramiz. Gap yo'q. Mana do'stlar, 3.5 ming puli bor odamlar kelaversin, bankdan beraveramiz. Mabodo naqiy oladigan bo'lsa, 7 ni pastda bitaveradi. Ya unaqa demay, aka, yo'l sharoitini qilib beramiz, baribir. 7 ga. Ozmas kamini qilib berasiz. Naqiga. O'zi dollarni sanay turganda qanaqa qilib berib qo'yganingizni bilib qolasiz. Bilmay qolasiz. Xo'p, telefon raqamini aytib o'ring, aka. 91. 91lik. 109. 69. 69. Telegram bor. Kobul so'raganlarga yana bitta Kobul Stanlo 2019 yil ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha deding, aka? 30. Bo'ldi, gap yo'q. Kraska tozami bunda? Toza. Video registratorlar bor. 44 ming yurgan. Bir yil oldin ochib qo'ymadingiz. Gazlari bor-a, elektr metan dedingiz. Paklenami bu? Xo'p, 4-chi paklena gazlari bilan mana. Energiya akkumulyator yangi, konditsionerlarimiz ishlaydi, ABS tormozimiz mana. Rasxodlar yo'q. Hadoylar zo'r, bamlar holati a'lo darajada. Xo'p, mana 44 ming yurgan dedikmi? Chexol polilari bor, video registratorlari, orqa kameralari ham bo'lsa kerak. Qisqasi, idealning holatda umuman hech qanaqangi ayib topa olmaysiz. Mana Gentra sidinalari. Sidinalar sidimi? Orqasini ham ko'tarib o'raylik, aka, kapotni ham. Dokument qanaqa bunda? O'z nomingizdami? 30 berishdan muammo bo'lmaydi. 90-talik temir metani. Zapaska bo'lgan joyda, pul holatini ko'rib o'tganingizdek. Navbat salonga. Salonni ko'rsatib o'tdi mana. Boshqa maylanib qolyapti. Rezinkasi yangiligi uchun. Xo'p. Nech pul so'rayapsiz bunga? 9 mingdan beraman. Juda qimmat aytib o'rayapsiz. Yo'lda qilib aytaylik. Video registrator. Qancha 8 atroflarda yo'lda qilib berasizmi? 9 mingdan beraman. Bo'ladigan. Bo'ladigan narxini aytingchi. 8800 deb beraman. 8.5 atroflardachi. Variantga beramizmi? Naqdga iloji bor bo'lsa. Bankdan bersa bo'laveradi. Tushunarli, xo'p bo'ladi. Telefon raqamingizni aytib bersangiz, qolgan ma'lumotlarni o'zidan so'rashaveradi. 93 lik kod bilan. 373 88 18. 88 18. Xo'p. 88 18. Xo'p bo'ladi. Aka, ukalar yana bitta Cobalt avtomashinamiz. Yili necha degan aka buni? 13. 2013 yil ishlab chiqarilgan. 2 mi bu aka? Paysa bo'yicha? 2 paysami? 2 paysa. Kraskasi, xo'p. Qaysi tomon? O'ng tomonda bor dedikmi? O'ng tomonda bor. Aynan qayt-qayt. Aynan pastda. Tushunarli, xo'p bo'ladi. Ichiga o'tmagan. Detallar o'ziniki, almashmagan. 1.5 ampyor motor, mana akkumulyator holati. ABS qani bunda aka? ABS emas. Tushunarli, xo'p, reduktorimiz. Motor rasxodi qanaqa aka? Yo'q. Motor rasxodi yo'q. 1mi bu, 2mi aka o'zi? 2. 1 dik qilingan yo'q? Yo'q, 2 yo'q. Mexanik. Tushunarli. Hadoylar qanaqa? Balonlar holati yaxshi. Hadoylar chutki. Dishyapti. Mana bu yoqlari. Chexol, polik, yenyunim. 276 ming yurgani, audio sistemalari, konditsioner. 2 yevro mexanik. Orqasini ham ochib olamiz. Mana bu yoqlarini ham ko'rsatamiz. Bu yoqdan ko'ringlar. Temir metani 190-talik zapaska baloni. Oho. Pol holatini ham bir ko'rsatib o'taylik.
qisqasi arzonroq qilib beraman deyishdilar. Generalni davernis nomiga o'tkazib olish bo'laveradi. Generalniga ham beraveraman aka. Farg'ona viloyatida bo'ladigan bo'lsa, davernisga ham kelishaveradi. Xo'p, necha pul so'rayapsiz bunga aka? Yo'lda qilib aytaylik. Kami bor. Naqd sanasi 5000 atroflarida beraverasiz. 5000 yo'q. Ya bering aka. Naqdiga bering. Qachon qilishdi? Kecha uyda qilishdi. Bermagan pulingizga beraverasiz. Endi tanishga mashina sotgandan, undan begonaga sotgan yaxshi-da. Mashina 5-6 ga berasizmi? Naqdiga. Shtir sanasi. Qancha? $20 qo'shaylik. Bo'pti, 5-7 ga berasiz. Kelishamiz, so'raydi. Bo'laveradi, gap yo'q. Variant qilib berasizmi o'zingiz? Gap yo'q. Bankda bersa ham yoki variant qilsa ham barter yo'llariga ham bo'laveradi. Ana do'stlar, har qanday sharoitga ega bo'lgan Cobalt avtomashinasi bilan birgalikda tanishib chiqsak, biz yetkaza olmagan ma'lumotlarni akamizga qo'ng'iroq qilib yoki ijtimoiy tarmoqlar orqali bog'lanishingiz mumkin bo'ladi. Telefon raqamlar 90lik 781 781 1987. So'raganlarga do'stlar, 2010-yil ishlab chiqarilgan Captiva 1-ning 2-pozitsiyasi. Kraskalari qanaqa bo'lgan aka? Kraskalari petnosi bor. Ash ko'rsatib, o'ng tomonda petnos bor krilloda. Xo'p bo'ladi. 3-2 motor. Konserv ishlaymi? Ishlaydi. Akkumulyator holati. Gazdan bu yoki benzin? Injektor propan. Tushunarli. Hadovlar yaxshi dedik. Balonlar holatini ko'rsatib o'tdim. Navbat salonga birdi. Birinchi Captiva 1, ikkinchi pozitsiyasi. Ko'ringlar bu yo'llarni avtomat ko'rib qo'mana. Yurgani qancha buni aka? Lyuk. Mana. Airbaglar bilan. Aka yurgani qancha dedik buni? Eshitmadilar shikli. Qasni ochib ko'rsatamiz. Mana. Yurgani qancha dedik aka buni? 170 ming. Dokumentlari bo'laveradi har qandayga. O'tkazib berishda muammo bo'lmaydi. Necha pul so'rayapsiz bunga? 13 ming narx aytyapti. Kami bor. Variant qilib beramizmi? Bering. Bank kech. Bank bo'laveradi. Oldindan bir 6000 atroflarda bersak, 5600 atroflarda. Qolgan bankda bersak bo'laveradi. Ana do'stlar. Tog'a, mabodo naqiga gaplashadigan bo'lsak, 12 dan sal pastroqda gaplashaveramizmi? 12 ishlayapti. Bermadingiz. Bermagan pulingizga naqiga beraverasiz. Gap yo'q. Raqamingizni aytib bering, tog'a. Raqamingizni. 91lik. 91lik kod bilan. 674 5611. Biz yetkaza olmagan ma'lumotlarni o'ziga bog'lanishib, xudo xolisa, o'zini qiziqtirgan ma'lumotlarni so'rashadi. Salomat bo'ling, yaxshi kunlarda ko'rishamiz.